Siz ushlab qolish uchun qanday boshlashni bilmadik. Shuning uchun oddiy boshladik. Biz Samarqand shahriga yetib keldik. Xullas do'stlar, Samarqand shahriga yetib kelganmiz. Bu yerda qurilgan Alice Hotel mehmonxonasini hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Mehmonxona shinam qurilgan. O'rtoqlar, buni ko'rib qo'yish kerak. Bitta ketdik. Interyerni ko'ryapsizlarmi o'rtoqlar? Interyerni go'zalligini ko'rsatib turgan narsa bu kompaniyamiz eshiklari hisoblanadi. Bu eshiklarning o'rnatilganiga 2 yildan ortiq vaqt o'tdi. Lekin hali ham sifati a'lo darajada. Ketdik. Nega aynan 043 modeldagi eshiklar tanlangan? Ko'ryapsiz, interyerda aynan bezaklar, dekorativ bezaklar, elementlar juda ham ko'p va balans bo'lish uchun ham aynan mana shunday neoklassika uslubidagi eshiklarni tanlaganmiz. Rangiga ham e'tibor berasiz, interyerga juda ham mos holatda oq marvarid ranglari berilgan. Endi esa videoning eng qiziq joyiga yetib keldik. Bu jarayonni 3-qavatda davom ettiramiz. Ketdik. Bu qavatda esa mehmonxonaning restorani joylashgan. Aynan mana shu qavat uchun bunday bejirim eshikdan tashqari patolog qoplamalari, devor qoplamalari, kolonnalar va mebellarni kompaniyamiz tomonidan tayyorlab berganmiz.